o'zbekiston Venture investitsiyalar assotsiatsiyasi it park universal bank va centil advokatlik firmasi hamkorligida Startup yangiliklar podkast loyihasini taqdim etadi texnologiyalar rivoji bilan hamqadam bo'ling startaplar olamidagi yangiliklarga umumiy sharh dvrdan ya'ni video registratordan katta hajmdagi ma'lumotlarni yig'adigan qayta ishlaydigan isroil startapi nexa c si turda ellik ikki million dollar jalb qildi yetakchi investor samsung next Lamezen, micron ventures sompo arigts management ishtirokidagi corner ventures fondi va ilgari ham startap fondiga investitsiya kiritgan alf mozaic ventures ibex investors va nationwide kabi sarmoya r hammasi bo'lib nexa sarmoyadorlardan deyarli yuz million dollar yig'di ushbu startap kompyuterni ko'rish texnologiyasi asosida video registratorlar uchun dasturiy ta'minotni ishlab chiqadi bu masalan haydovchini xavfli boshqaruv vaqtida ogohlantiradi ammo bu faqat boshlanishidir keyin nexia tomonidan millionlab dvrlardan to'plangan ma'lumotlar sun'iy intellekt tomonidan tahlil qilinadi avtoparklar jamoat transportlari tizimlari va boshqalar uchun foydali fikrlarni yaratishga imkon beradi masalan ba'zi ko'chalar va yo'llarning kesishmalarida tirbandlik baxtsiz hodisalar haqida aytib bera oladi boshqa registratorlardan olingan ma'lumotlarga asoslanib nexa xavfli haydash uslubiga ega bo'lgan haydovchini avtomobil oqimi to'g'risida ogohlantirishi mumkin aytish kerakki startapni taqqoslash uchun materiallar tobora ko'payib bormoqda ikki ming o'n sakkizinchi yilning oxiridan boshlab aqshda dasturiy ta'minotni dvrlarga o'rnatgan haydovchilar soni o'n marta oshdi endi ular birgalikda har oy amerikaning mingdan ortiq shahar ko'chalari orqali yetmish million milla masofa oralig'ida erkin harakatlanadi nexa ma'lumotlari amerika avtomobil yo'llari uzunligining to'qson foizdan ortig'ini va aqshning ikkinchi darajali yo'llarining ellik foizdan ortig'ini qamrab oladi bu o'sishni ko'rib sheriklar tortishib qolishi tayin yangi tur yopilishi bilan bir vaqtda nexa yaponiyaning sug'urta biznes giganti hisoblangan mitsui sumitomi insurans bilan hamkorlik shartnomasini e'lon qildi isroil startapining dasturiy ta'minoti endi mijozlarning video registratoriga o'rnatiladi yaqin oylarda nexa dunyoning eng yirik avtomobillaridan biri bilan yevropa yo'l sozlarini xaritaga tushirish uchun uchuvchi loyihani ham olib bormoqchi darvoz Okay. hozirda yigitlar covid o'n to'qqiz pandemiyasining kasalxonalar va avtoparklarga kirish yo'llarining to'xtashiga ta'sirini kuzatish uchun nexa virtual kamera nomli maxsus xizmatni ishga tushirishgan va yana bir gap nexa ikki ming o'n beshinchi yil yanvar oyida tel avivda mid bitiruvchisi logistika sohasida kompyuter texnologiyalarini qo'llash bo'yicha mutaxassis bruno fernandes ruis va saxiy investor iran sher bilan birgalikda tashkil etilgan ma'lumot uchun bruno fernandes ruis ilgari aksensher fidelity va yahuda ishlagan microsoft flint Capital kompaniyasining portfel kompaniyasi bo'lgan CyberX ni sotib oladi amerikaning dasturiy ta'minot ishlab chiqaruvchisi ayni vaqtda isroil loyihasi vakillari bilan muzokaralarning so'nggi bosqichida microsoft kompaniya rivojiga sarmoya kiritmay startap uchun 170 million dollar to'laydi CyberX 2013 yilda amerika kiberxavfsizlik bo'limining faxriylari amer Schneider va Neil nilgiller tomonidan yaratilgan startap yirik sanoat menejmenti va boshqarish tizimlari uchun internetda ma'lumotlarning xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan flint kapital loyihaga uch marta sarmoya kiritdi ikki ming o'n to'qqizinchi yil mart oyida fond o'n sakkiz million dollarlik turda ikki million dollar sarmoya kiritdi flint capital kompaniyasining oldingi b turidagi hajmi ham o'n sakkiz million dollarni tashkil etdi bitim ikki ming o'n sakkizinchi yil fevralda yopildi avvalroq ikki ming o'n oltinchi yil avgust oyida fond to'qqiz million dollarlik turda syber x ga uch million sarmoya kiritgan edi Flint capital kompaniyasining boshqaruvchisi hamkori dmitriy smirnovning so'zlariga ko'ra fond CyberX ga 6 million dollardan ko'proq sarmoya kiritgan va shuningdek fond CyberX cyberxda katta miqdordagi ozchilikka ega bosh pudratchi kompaniya direktori anatoliy kozirukning o'g'li -e tuzuvchi vadim koziruk cherdak rus xizmatining ham muallifi bo'ldi tadbirkor yakka tartibdagi omborxonalarni boshqaruvchi cherdak mas'uliyati cheklangan jamiyatining 1.73% ga yaqinini sotib oldi ma'lumot uchun u shaxsiy saqlash omborxonalarini boshqaradi cherdak 2018 ming o'n sakkizinchi yilda yaratilgan u obuna bo'yicha saqlash xizmati sifatida ishlaydi tariflar oyiga to'rt yuz to'qson to'qqiz rubldan boshlanadi xizmatning vazifasiga ko'ra yuklarni omborga tashuvchilar foydalanuvchilar murojaatiga ko'ra manzilga tashrif buyuradi yuklarni omborga olib borishdan avval uni suratga oladi va qadoqlaydi kompaniya allaqachon bir necha tur investitsiyalarga ega edi shu jumladan ikki yilning kuzida olti yuz dollar va ikki 2019. ming o'n to'qqizinchi yil kuzida ikki million dollarlik sarmoyani qo'lga kiritgan omadli tashkilotlar qatorida edi cherdak mas'uliyati cheklangan jamiyatning asosiy aksiyalari uning ta'sischilari delivery club sobiq ijrochi direktori konstantin zaxarov va gazpromning loyiha menejeri merdan durdimurodov o'rtasida taqsimlanadi startapning boshqa sarmoyadorlari qatoriga rossiyadagi papa jonning pitsa tarmog'i prezidenti kristofer uin nol bir propertiis minoritar aksiyadori vladimir zubrilin invest ag fondining boshqaruvchisi evraz aksiyadorlari aleksandr abramov aleksandr frolov sergey luddin va ilm lm ko'chmas mulk konsalting kompaniyasining hamkor egasi dmitriy mislin kiradi altair capital safe house technologies hindiston isroil kiber xavfsizlik startapiga sarmoya kiritadi kompaniya ikki ming o'n oltinchi yilda ishga tushirilgan loyiha kiber xavfsizlik sohasidagi harbiy ishlanmalarning umumiy iste'molchi uchun mavjudligini ta'minlash uchun ishlamoqda safe housning eng mashhur mahsulotlaridan biri bu body guard ilovasi ilova bitta tugmachadan iborat bo'lib mobil qurilmalarni fishing runsomewae dasturlarini o'rnatishdan shifrlash va himoya qilish imkonini beradi runa Capital o'zining 3 jamg'armasi uchun 157 million dollar yig'di bu avval e'lon qilinganidan 22 million dollarga ko'proq degani Venture kompaniyada ta'kidlangandek, bunga o'tgan 2 fond sarmoyadorlarining ko'magi va portfel -well kompaniyalari ta'sischilaridan yangi sheriklar masalan american hira ka o'n tomonidan sotib olingan school meen startup asoschisi jinal Javeri kelishi natijasida erishildi runa Capital 2010 yilda sergey belousov iliya zubariyev dmitriy chexachev tomonidan tashkil etilgan birinchi fond uchun 135 yuz o'ttiz besh million dollar jalb qilindi ikki ming o'n oltinchi yilda kompaniya ikkinchi fond uchun bir million dollar oldi runa odatda startup uchun dastlabki bosqichlarda asosan a seriyasida 1 milliondan 10 million dollargacha sarmoya kiritadi asosiy e'tibor moliya ta'lim va sog'liqni saqlash sohalarida loyiha ishlab chiqayotgan bulutli texnologiyalar ochiq kodli dasturiy ta'minot sun'iy intellekt kompyuter intellektiga qaratilgan elya golubovichning i ikki bf global venture kompaniyasi amerikaning wels sog'liqni saqlash platformasiga qayta investitsiya kiritdi aturning o'n million dollarlik sarmoyasini yabeo va boi ringer ingelhim venture fond aka venture partners new york life venture NFP Venture, rock health va davita Venture group ishtirokida olib borishdi investitsiyalar keng guruhdagi bemorlarning muammolarini yechish va hal qilish uchun mo'ljallangan 2016 yilda i 2 bf global Venture va Altair capital 2 million dollarlik mablag'ni tikish turida qatnashdilar wells bu xatti harakatlar iqtisodiyotiga asoslangan platforma u surunkali kasalliklarga chalingan bemorlarga o'z odatlarini o'zgartirishga sog'ligini yaxshilashga yordam beradi bemorlarning shifokorlar tomonidan belgilangan rejalarga rioya qilmasliklari sog'liqni saqlash sohasidagi eng jiddiy muammolardan biri bo'lib bu sog'liqni saqlash ko'rsatkichlarining pasayishiga va bemorlarni parvarish qilish xizmatlaridan foydalanish darajasining oshishiga olib keladi bundan tashqari platforma foydalanuvchilari sog'lom va uzoq muddatli odatlarni rivojlantirishga qaratilgan turli xil imtiyozlarni oladilar ton platformasining rossiyalik investorlaridan biri pavel durov loyiha bilan kelgusidagi hamkorlikdan voz kechishga qaror qildi bu haqida investorning vakili tomonidan anonimlik sharti bilan rossiya venchuriga ma'lum qilingan gap shundaki biz dastlabki investitsiyalarning 72% ni olamiz va darhol pul olamiz qaror biz qarz vositalariga sarmoya kiritmasligimiz sababli qabul qilindi va bu taklif qilinmoqda deydi manba avvalroq investorlarga telegram jamoasidan yana bir taklif kelib tushdi xatda bitimning quyidagi shartlari paydo bo'ladi investorlardan to loyihasiga investitsiyalarni yiliga ellik ikkiy yetmish yetti foiz miqdorda qarz sifatida tashkil etishlari so'raladi shunda ular ikki ming yigirma birinchi yilda dastlabki investitsiyalarning bir yuz o'n foizda qaytarilishini kutishlari mumkin shu bilan birga telegram ushbu kreditni istalgan vaqtda qaytarib berish huquqiga ega bu holda sarmoyadorlar boshlang'ich sarmoyalarning yetmish ikki foizini va kredit bo'yicha foizlarni olishadi bu muddat tugagunga qadar to'planishi mumkin lekin ushbu kreditdan foydalangandan keyin kamida uch oy talab etiladi o'tgan hafta telegram jamoasi kelishuvda qolishga tayyor bo'lgan investorlarni loyihani ishga tushirish sanasini uchinchi martda ikki ming yigirma birinchi yil o'ttizinchi aprelgacha kechiktirishga taklif qildi endi esa ushbu loyiha bir yilda blokchen ishga tushirish va investorlarga gram kriptovalyuta tarqatishni va'da berishdan bosh tortmoqda yangi maktubda pavel durov jamoasi kelajakda t o n loyihasi ustida ishlashni davom ettiradimi yoki yo'qmi aytilmagan investorlar the bell bilan suhbatlash bundan shubhada ekanliklarini aytib o'tganlar eslatib o'tamiz telegram ikoning birinchi davri ikki ming o'n sakkizinchi yil fevral oyida ikkinchisi mart oyida bo'lib o'tgan edi platforma yaratuvchilari butun dunyo bo'ylab biru o'ndan yetti milliard dollarlik investitsiyalarni jalb qildilar nyu yorkda joylashgan korporativ ma'lumotlar bazasi kompaniyasi cokroch labs d bosqichdagi moliyalashtirishni sakson oltiyu o'ndan olti onda million dollarga tengligini e'lon qildi benchmark jv index venture red point venchures sequoe capital tage capital va first mac capital ishtirokida altemeti capital va bond tur o'tkazdi moliyalashtirish o'tgan yilning avgust oyida bo'lib o'tgan C seriyasidan oshib ketdi uning miqdori 55 besh million dollarni tashkil etdi kompaniya ma'lumotlariga ko'ra yig'ilgan mablag'larning umumiy hajmi bir yuz to'qson besh million dollarni tashkil etdi kompaniyadagi ish murakkab u orcl va amazon kabi zamonaviy ma'lumotlar bazalari bilan raqobatlashadi ammo sarmoyadorlar katta bozor salohiyatiga ega bo'lgan kompaniyani mahalliy va bulutli ma'lumotlar baza laga asoslangan holda ochiq manba mahsulotni ishlab chiqishadi xususan ochiq manbali mahsulot foydalanuvchilarni jalb qilish va ularning ma'lum foizini potensial mijozlarga aylantirish usulini ta'minlaydi hamda investorlar ushbu yondashuvni afzal ko'radilar kompaniya bosh direktori va asoschilaridan biri bo'lgan spinzer kimballning aytishicha pandemiya tarqalishidan oldin kompaniya tez suratlar bilan o'sib borayotgan edi pandemiyadan oldingi o'sish uch yuz foizni tashkil etdi kimballning aytishicha pandemiya uning biznesiga qanday ta'sir qilishi haqida gapirishga hali erta u turizm mehmon do'stlik va chakana savdo kabi ba'zi sohalar zarar ko'rishi mumkinligini tan oladi ammo inqiroz davrida tezlashayotgan boshqa kompaniyalar kokrouch db kabi keng miqyosli ma'lumotlar bazalaridan foydalanishlari mumkin germaniyaning n yigirma olti gmbn mobil banki so'nggi sarmoyaning ochilishiga 100 million aqsh dollaridan ko'proq mablag'ni jalb etdi bloombergning xabar qilishicha kompaniya mablag'lardan braziliyadagi kabi yangi bozorlarga yangi mijozlarni kiritish va u yerda o'sish uchun foydalanadi moliyalashtirish mavjud investitsiyalar jumladan Valence Ventures, Tencent va Peter Thiel mablag'lari hisobiga amalga oshiriladi kompaniya shuningdek germaniyada taxminan bir ming besh yuz ishchi xodimdan bir yuz elliktasiga davlat yordam mablag'lari haqida hujjat taqdim etdi ham muassis va moliyaviy direktor maksimilian taynteling ma'lum qilishicha bank sharoitga qarab qo'shimcha davlat yordamini olishni ko'rib chiqadi lekin shunisi ma'lumki bu davlat yordamiga bog'liq emasligi aniq berlindagi startupning bahosi uch yarim milliard dollarni tashkil etib hamon o'zgarishsiz qolmoqda iyul oyida n yigirma olti to'rt yuz yetmish million million dollar oldi hozirgacha kompaniyaga qariyb sakkiz yuz million dollar sarmoya kiritildi bank besh millionga yaqin mijozga ega siz o'zbekiston venchur investitsiyalar assotsiatsiyasi it park universal bank va centil advokatlik firmasi hamkorligida tayyorlagan startup yangiliklarini eshitdingiz texnologiyalar rivoji bilan hamqadam bo'ling